O'zbekistonda bunaqasi bo'lmagan qadrdonlar $650, $650, $500, $500. Bu ikkalasi variantga qadrdonlar, bulari faqat naqdga. Ha Bobur aka. Assalomu alaykum Mustanguz obunachilari. Faqat bizda bo'ladi bunaqa narsa. $650 ga shu ikki avtomashinani hech qanaqa kredit yo'q, variant yo'q. Shunchaki $650 ga berib yuboramiz, aloqaga chiqsanglar akalar. Xudo xohlasa. $500 dan variantga minaman degan akalarga 5 oy 6 oy muddatga mana shu ikki mashinani, avtomashinani 5 oy muddatga kelishgan holatda chiqarib beramiz. $500 puli bor inson 5 oyga $1800 ga bo'ladi akalar. Gabi, undan tashqari mana qadrdonlar boshqa mashinalar ham bor. Bu yerda ham bor. Xudo xolasa mana Nexia'lar bor. Aloqaga chiqaverasizlar. Chiroyli narxlarda qilib berishadi. 2026-yilda xudo xolasa Bobur akam narxlarni sindiraman deb qopti aka. Xudo xolasa. Shunchaki sizlardan ketadigan narsa like, podpiskani bosib, yurakchani qizartirib qo'ysanglar bo'ldi akalar. Bosamiz qadrdonlar.